bismillahir rohmanir rohim bismillahir rohmanir rohiym nusrat va tamkin fiqqi mavzusidan o'qiyotgan mavzularimiz tamkinga erishish bosqichi va unda qilinadigan amallar haqidagi mavzuni boshlagandik islomiy harakatlarni tamkinga qaytishlikdagi o'rni haqida va unga bir misollar keltirishlik haqida mavzuga to'xtagandik jumladan masalan shayx muhammad ibn abdul abdulvahob qisman dinni yangilashga imkon topganliklari va undan keyin yana hindistonlik shayx ahmad ibn abdulahad sarhandiy shu kishini hindistonda ozroq tamkinga erishganliklari haqida va boshqa misollar haqida muallif bu yerda keltirgan ekanlar shularni ba'zilarini o'qib o'tamiz yani bu mavzuga kirishdan avval biz eslatib qo'yishimiz kerakki bu hozir keltirilayotgan misollar bu qisman muayyan joylargagina ummatga kelgan tamkin bu butun avvalgi zamonlardagidek ummat yangilanishligi emas bu masalan muhammad abduvaob albatta tamkinga erishganlar faqat bu saudiya yarim orolida va o'sha arab davlatlarida ta'sir qilgan asosan ummat miqyosidagi keng ko'lamdagi tamkin bo'lmagan bu ya'ni e ki, kut, şeyh, ham, kub, bu lekin xuddi shunday yuqorida keltirgan shayx hindistonlik shayxniki ham hindistonda ko'p yangiliklar yaxshiliklar kirgizishlikka sababchi bo'lganlar lekin ummat miqyosidagi yirik keng ko'lamdagi yani. tamkin emas bu unaqa tamkin bo'lishligi uchun ummat unga o'zi harakat qilishi kerak o'shanaqangi islohotchilar atrofida jamlanish kerak ya'ni aks holda o'sha tamkinlar juziy tor doirada b'ib ya'ni ho'p endi mana bu yerda muhammad ibn vahob haqida o'qiymiz shayx muhammad ibn abdul abdulvahob ibn sulaymon ibn ali ibn muhammad ibn ahmad ibn roshid tamimiy bu kishi milodiy bir ming yetti yuz uchinchi yilda tavallud topganlar saudiyadagi riyoz shahrini shimolida joylashgan ayniya degan bir shaharda tavallud topganlar riyoz bilan bu shahar o'rtasida yetmish kilometr masofa bor deyapti yoki shunga yaqin ya'ni g'arbiy tomonida shayx ilmga muhabbat ichida ulg'ayganlar yoshliklaridan ilm talab qilganlar u kishidan yoshliklaridan ilmda yuksaklik va o'zgachalik zohir bo'lgan qur'onil karimni yodlaganlar hambaliy mazhabi bo'yicha fiq o'rganganlar tafsir hadis ilmlarini o'rganganlar va fiqqhda aqidada va fik qarashda ibnta kitoblarida u kishi shu kitoblarga shogird tushib ya'ni shundan ta'lim olib u kishini kitoblaridan juda ajablanganlar ya'ni o'shanga juda muhabbat qo'yganlar ibn kitoblariga xuddi shuningdek ibn qoyumni kitoblari bilan juda ta'sirlanganlar va ibn urva al hambali va boshqa salafiy manhajdagi yirik ulamolarni manhajidan ilm olganlar bularni shogirdi bo'lgan demoqchi emas mintaqa ular <laughs> ancha avval o'tgan bu ya'ni o'shalarni mazhabida o'shalarni yo'nalishida u kishi ta'lim olganlar demoqchi va ilm talabida makka madina basra ahso degan joylarga ixlat qilganlar <laughs> ko'p fitnalarga uchraganlar <laughs> ya'ni imtihonlarga u kishi o'zlarini bu fikrlari raylarini iroqqa borib <laughs> gapirganlarida ochiqchasiga ko'p fitnalarga uchraganlar so'ngra shundan keyin najidga qaytib kelganlar ya'ni shu arab diyoriga yana arab yooroliga qaytib kelganlar endi u kishi da'vatlarini e'lon qilish bosqichi haqida huraymila degan joyga qaytib kelganlarida u kishi najd diyoridagi shahar bu da'vatlarini boshlaganlar amri maruf nahi munkar qilish ilm bilan mashg'ul ta'lim bilan mashg'ul bo'lishlikni boshlaganlar sof tavhid aqidasiga da'vatni da boshlaganlar shirkdan uning xatarlaridan har xil turlaridan shakllaridan ogohlantira boshlaganlar ana shunda u kishi ba'zi o'sha xuramila degan shahardagi ahmoqlar tomonidan suiqasdga uchraganlar ya'ni o'ldirmoqchi bo'lishgan muhammad davatni boshlaganda albatta bunga imkon topishmadi alhamdulillah shundan keyin u kishi bundan ko'chib ketganlar bur shahardan o'zlarini ayniyadigan shaharga ko'chib ketganlar o'sha yerda u shaharni amiri u kishini quloch ochib kutib olgan va da'vatlariga u kishini shijoatlantirgan ya'ni qabul qilgan muhamh da'vatini shaharlaridagi amir va shariatni qoyim qilgan o'zini shaharida hududlarni ijro qilgan hattoki islomiy qonunlarni va gumbazlarni buzgan ya'ni shirkxonalarni ha gumbazlar yasab olib hamma joyda sig'inib yotishgan bo'lganda odamlar ho ha, muhammadi da'vati mana shu jihatdan mujaddid hisoblanadilar ya'ni saudiya yarim oroli kishidan avval shirkka botib yotgan yani, mana shu tavhid diyori shirkka botib yotgan qabrga sig'inish avliyolarga sig'inish mana shu narsa ruju qo'yilgan bo'lgan va bir boshqaruv yo'q bo'lgan saudiya yarim orolida masalan haligi ba'zi tushunmagan johillar muhammad chiqib olib usmoniylik xilofatiga qarshi urash urushib saudiyani ajratib olgan ulardan deydiyu u johillik bu saudiya o'zi to'liqligicha usmoniylik xilofatini qo'liga o'tmagan saudiyada podshohlar amirlar hammasi bir birini go'shtini yeb yotgan bo'lgan qabilacha qabilacha bo'lib olib urushib yotishgan bular muvahob kelib bu yerda aqidaviy tomondan ham siyosiy tomondan ham odamlarni birlashtirgan hech xilofatga qarshi chiqib urushmagan endi haligi urush tugagandan e qahramon ko'payadi deydiyu mana shunaqa bo'lganda u kishini hayotida ham u kishi hamma yoqda urushlarni urushlar bo'lib yotgan bo'lgan saudiyada amirlar o'rtasida qabilalar o'rtasida o'shalarni birlashtirib hamma yoqni tinjitib aqidaviy siyosiy tomondan bitta davlat qilgandan keyin a endi urush tugagandan qahramonlar chiqib bizdan ajratib oling bu diyor desa endi davo qilishgan hech qachon muhammad o u usmoniylik xalifaligiga qarshi urushmagan u faqat bu yerda mana ular nimaga shunday deb davo qiladi masalan ashari maturdiylar yoki sufilar sabab muhammad muhammadvahob haqiqatdan ham o'sha sufilarga qarshi kurashgan suflarni mushriklariga qabrga sig'ingan avliyoga pirga sig'inganlarga shu uchun yoqmaydi unga muhammad muhammadvahob ana shu uchun o'sha tuhmat bilan tuhmatlashadi u u kishi o'sha xuraymalard ham shaharlarida uzoq davom etmaganlar chunki ahso degan shaharni amiri o'sha xuromeloni amiriga bosim o'tkazgan shayxni o'ldirasan sen olobsan qo'yningga bu bu havorijni deganda de, o'ldirasan ana shuni keyin endi u kishi buni sezgandan keyin sekin bu yerdan m chiqib ketganlar piyoda yurib yani, daraya degan shaharga ketganlar ki keyin mana u kishi muhammad ibn amir muhammad ibn saud bilan ittifoq tuzishga muvaffaq bo'lganlar o'shanda muhammad ibn saud ham amir saudiydagi boshqa amirlar singari o'zicha mayda mayda qilib olingan amirliklardan bir amir bo'lgan muhammad ibn saud mana shundan boshlandida bu saudiya davlati yani saudiya davlati bu odam shayx bilan ittifoq tuzgan moli va o'zining kishilari bilan davatga tavhid da'vatiga yordam bergan endi mana shu joydan ishkallar boshlanadi nima uchun bu odam yordam bergan muhammdvahobga nima manfaat bo'lgan unga ya'ni birinchidan qalbini bilmaymiz zohiridan muhammadi honi davatini u kishi ma'qullagan o'sha odam zohiridan ya'ni qalbini bilmaymiz biz va ehtimol haqiqatdan kursini shayx bilan mustahkamlamoqchi bo'lgan bo'lishligi ham mumkin u hech qanday mubolag'alik narsa emas bu va qadimdan shunday bo'lib keladi ham ko'pincha podshohlar kursularini hammani ichida haligi obro' topayotgan ma'qul bo'lgan bir shayx bilan mustahkamlashadi amirlar podshohlar yani chunki odamlar uni yaxshi ko'rayotgani odamlar unga gapiga kirayotganligini ko'radida uni da'vatidan foydalanadi o'zi kursusiga o'tirishlikka ho'p shunda endi muhammad muhammadvahob ayb ish qilganmi rasululloh sallollohu alayhi vasallam madinaga kelib yahudiylar bilan surh tuzib o'sha yerda to oyoqqa turib olganlaricha ittifoq qilgan bo'lsalar endi yahudiy emasku ha qarang to'g'rimi mana amir mo'min musulmon bo'lib o'tiribdi chunki nima bo'lganda ham muhanduaho o'sha bilan ittifoq tuzib mana bu yerda ma shirkka botib yotgan firqalanib yotgan ummatni birlashtirgan nimasi yomon ya, yani. bu degan buni xoyinbi sotqinbu podshoh bilan saudiya podshohi bilan birlashib olib musulmonlarni qirgan bular tavhid deb turib siyosiy e, maqsadga foydalangan tavhid davosidan bular deydida ho'p podshoh foydalangandir lekin <mahimdurukhapwaydan> mamlu vahob foydalanmaganku lei nima bo'lganda ham shu ta'siridan o'sha shirklar şi barham topib saudiya davlati bir ittifoq qilib ketildimi mana hamma firqalar bir ittifoq firqaga aylandimi buni nima yomon joyi borya endi bugun buzilib ketdi mana qara nima bo'ldi deydi ba'zilar chiqib hozir ya'ni mana saudiya degan bir katta tohud davlatga aylanib ketdiku ana shu kim boshladi shu davlatni deydi aaho boshladi vahobiylar davlatii ana shu aybdor deydi ho'p qarang endi buzilib ketgan bo'lsa bular zolim bo'lib ketgan bo'lsa tog'it bo'lib ketgan bo'lsa u uchun ularni o'tmishini ayblanadimi bu qanaqa mantiq bu aytdikku masalan nasroniylar isoga sig'inib ketishganlari uchun alayhissalom iso alayhissalom ayblanadimi o'sha boshladi shu yo'lni ana shu boshladi ana shundan keyin mana sig'inib ketishdi shunga deyiladimi a sig'ingan bo'lsa undan keyingilar ayblanadi u kishini nima aybi bor yoki yahudiylarni masalan nomadlar shu musodan boshlandida shu deyiladimi billa osha musoni atbolari shular hammasi ana shundan chiqdi bu yahudiy degan millat bugungi kunda eng kasofat millat masalan rasululloh zamonida ham shunaqa eng ozor bergan musulmonlarga ular fitnachi qavm o'sha uchun muso alayhissalomni va ularni o'sha muso alayhissalom yonidagi ota bobolarini ajdodlarini ayblaysizmi kasofotlar o'shandan boshlandi ana shular bu mantiq qayerda bor ya'ni bugun buzilib ketgan bo'lsa unikeyin o'tmishini ayblash bugun hech kim inkor qilmaydi saud hukumati ham buzilib ketgan va shayxni muhammad hobni avlodlari ham hammasi o'sha hukumatparast bo'lib ketgan hech qanaqa tavhid haqiqatda bu siyosatga aylanib ketgan shayxni zurriyoti yani kerak bo'lsa o'sha amni davlat ya'ni smbda xizmat qiladiganlari ham bor shayxni zurriyotidan lekin nima aybi bor uni tepadagi masalaniga har qanday tuzum bunaqangi yemirilishi bor narsa orqaga ketishligi bor narsa xilofatlar axir buzilib ketdiyu qanday chiroyli boshlangan xilofatlar endi Uşal, bu narsa da ayb qilinmadiku o'shalarga o'sha usmoniylik xalifaligi ham masalan yoki davlati deylik qanday chiroyli boshlangani bilan keyinchalik ular ham mana sultonga aylanib ketdiku bu uchun endi o'shalarni boshlangani ayblanmadiku muhimi qisqasi muhammad vahob hech qanaqa yomon ish qilmagan yani. mana shu yerda muhammad bilan ittifoqqilgan u o'zini moli piyodalari bilan tavhid da'vatga yordam bergan albatta manfaatlar kesishhan buerda uni inkor qilib bo'lmaydi aytdikku buni zarari yo'q manfaatlar kesishgan nuqtada kerak bo'lsa kofirdan ham foydalanishlik chunki rasululloh salllohu alayhi vasallam vasalam hadisdaolloh bu dinni quvvatlaydi garchi fojir odam bilan bo'lsa ham bu demak manfaatlar kesishgan nuqtadan foydalanishni zarari yo'q mana bu ittifoq muhammad vahob bilan muhammad muhammid saud o'rtasidagi mustahkam asoslar ustiga qurilgan shayx ana shundan keyin insonlarga da'vatni yetkazishga imkon topganlar ta'lim bilan risolalar yozish bilan maiza bilan mana shu holda odamlarga ta'lim berib bardavom bo'lganlar risolalar yozganlar hujjatlar qo'shganlar dalillar keltirganlar ana shu davolarni sahihligiga ana shunday qilib keyin munkarlarni ketqizishlikka da'vat qilganlar qabrlardagi haligi sig'inladigan shirklarni va shirkka bo'lgan vositalarni oldini olganlar yolg'iz ollohga ibodat qilishni ro'yobga chiqarganlar u kishining da'vatlari tinchlik yo'li bilan bosiqlik yo'li bilan bo'lardi avvalida hech kimga urushmaganlar mana shu birdaniga kelib kallani kesib havorish bo'lib o'ldirdi hammani deydidi manhozir o'zidan o'zi moda qolib kelib o'ldirmagan hech kimni rush yani qilmagan ham birdaniga hech kimga da'vat qilgan tushuntirgan hujjat qoyim qilgan yumshoqlik bilan bosiqlik bilan qalblarni taqirlatgan ya'ni qalblarga shu eshik qoqib qalblarni ochgan deyapti ollohga hikmat bilan chiroyli maiza bilan da'vat qilgan darslariga hozir bo'lganlarga ta'lim bergan aqidani tushuntirgan uzoqqa ham yaqinga ham da'vatni asoslarini sharhlaganlar lekin u kishi ko'rganlarki ne ko'z bilan ko'rilsinki yumshoqlik shiddat bilan qarshilik qilinavergan ya'ni qancha hikmat bilan yumshoqlik bilan da'vat qilinmasin baribir urushishavergan ular qabul qilmay davatni qo'pollik qilib havorijdan olib havorijga solib bog'iyga solib mana bugungi kundagidek takfirchiga chiqarib ana shunaqa qilib davatga ular qarshilik qilavergan atbolarini ozor berib keyin endi inson o'zini himoya qiladimi urishadida keyin hujjt qorin bo'lgan lekin aytamiz urushna kelganda qahramon ko'payadi har doim har har zamonda ham shunaqa bo'ladi faqat odamlarga keyin ki, muhammad o'ldirgan ko'rinadi avval nimalar qildi man ular muaddaho bu kishini ekan bugungi kunda mana qarang bitta davatchi chiqadi hech kimga qurol ko'tarmaydi hech kimni otmaydi chiqib tinchgina da'vatini qiladi besh yillab o'n yillab mana bugungi kundagi davlat xavfsizligi degan narsalar yoki o'shanaqangi tog'utlarni malaklari qo'ymaydi mullavatchilar orqasidan tushib yomonlaveradi yomonlayveradi qo'ymaydi gapirsangiz ham yomonlaydi ularni gapirmasangiz ham yomonlaydi sizni nima o'tirsangiz ham yomonlaydi har <laughs> narsasida chiqib gapiraveradi hod oladi takfirchiga soladi kerak bo'lsa ushlab qamashga harakat qiladi sizni o'ldirib ketishga harakat qiladi o'ldirib ketadi ham masalan mana qancha qorilarni o'ldirib ketishdi ulamolarni o'zbek millatini ichida birortasi qo'liga qurol ko'targan emasdi ular endi shularni o'zi masalan ba'zida yoki atbosi o'n yillab bu ozor ko'rgandan keyin qurol ko'tarsa odamlarga lekin faqat ana shunaqa qurol ko'targan ko'rinadi ammo ular o'n yil nima qildi hozir bunga bilasizmi odamlar qanaqangi johil noinsof tushunmaydi odam muhaddahodda ham ana shunaqa tuhmatlar bilan tuhmatlashganda havorij takfirchi ummatga takfir chiqaryapti bu deb hech kimga unaqangi qilib aslida birdaniga urush qilib yubormagan va rostgo'yliklarini kazzoblik bilan muqobil bo'lishyapti ya'ni kazzobga chiqarishgan muham go'zal maizaga esa har xil kirdikorlar bilan fitnalar uyushtirib ular javob qilardi endi jihod bosqichiga kirishmasdan iloji yo'q edi shuning munkarni chunki quvvat bilan o'zgartirish kerak kimi aytsa kim, kim huquq berdi muhammadahobga jihod qilishga amir bor muhammad ahob bilan bir o'zi qilgan yo'q o'zidan o'zi borib odam to'dalib jihod boshlayorgan yo'q amir u bilan a muhamdad ya'ni shayx ana shunday qilib amirga muhammad saudga rijollarni tayyorlashga qurol yaroq tayyorlashga yordam bergan yoki amir muhammad muhammadga yordam bergan piyodalar Bir bilan qurol yaroq bilan mujohidlar majmuasi shunda dar'ayadan boshlab tashqari hududlarga chiqishgan da'vatni tarqatish uchun arab yarim orolini ichidami tashqarisidami davat rukunlarini o'rnatishlik uchun shayx o'z nafslari bilan ya'ni o'zlari shu kishilarni tayyorlashga boshxosh bo'lganlar askarlarni jihozlashga va askarlar jo'natishga o'zlari boshxosh bo'lganlar shu bilan birga dars berish dars qilishda ham davom etganlar odamlar bilan yozishganlar mehmonlar kutganlar odam jo'natganlar olloh u kishiga ilm obro' izzat tamkinni hammasini jamlab bergan uzoq yillik mana shu jihoddan keyin ya'ni kurashdan keyin ilmiy kurash shuncha yil undan keyin esa haqiqiy qurollik kurash ana shulardan keyin olloh u kishiga ilm obro' izzat tamkin narsalarini jamlab bergan u kishini kuchli siyosiy fikri bo'lgan shunchaki haligi da'vatchi emas u kishi siyosiy fikri bo'lgan va keng xabardorligi bo'lgan jang ishlari siyosat ishlarida va zikr qilinishi kerak bo'lgan narsalardan biri yuqorida aytganimizdek mujohidlar tayyorlashga o'z nafslari bilan boshqosh bo'lganla katibalar hozirlashga jangchilarni jo'natishga o'zlari boshqosh bo'lganlar ham olim ham bir qo'mondondek bo'lganlarda ana shunday qilib da'vat ansorlari va dushmanlar o'rtasida janglar bir necha yillar davom etgan nusrat da'vat ashoblarini tarafida bo'lardi ko'pincha va qishloqlar birin ketin yiqilavergan ya'ni va muhamadva saud boshqaruviga o'tavergan nihoyat bir ming yetti yuz yetmish uchinchi milodiy yilda riyoz fath bo'lgan riyoz bugungi kunda mana saudiyani poytaxti bu o'sha amir abdulaziz ibn muhammad ibn saudni boshqaruvida bo'lgan aslida abdulaziz ibn muhammad ibn saudni boshqaruvida bo'lgan bu yoq adashtirdim men uzr ya'ni amir abdulaziz ibn muhammad ibn saudni boshqaruvi bilan muhammad ya'ni yordamida sherikchilig eganlarni ittifoqi bilan riyoz fath bo'lgan amiri unda ibn davas degan odam bo'lgan o'sha yerdan keyin qochib ketgan riyozda muhammad hob bilan kim abdulaziz ibn muhammad ibn saud oxiri riyozni fath qilganlar yuqoridagi muhammad saudni bolasi abdulaziz keyin o'shanda sobiq hokimi ihom davas degan odam qochib ketgan riyozdan bir zolim haromxo'r hokim bo'lgan bu da'vatchilarga juda ko'p dushmanlik qilgan ulamolarga ahdlarni buzgan masalan da'vatga qoyin turgan ulamolar bilan ahd tuzib aqni buzib keyin o'ldirib yuborib mana shunaqangi xoinliklar qilgan ko'ryapsizmi mana qarang m usmoniylarn birontasini xalifasiga urushgani yo'q bu yerda shunaqangi amirlar egallab olib dinni ham dunyoni ham xarob qilib yotgan bo'lgan va fath iryozni fath qilgandan keyin yer kengayavergan da'vatga bo'ysunadigan yerlar va odamlar da'vatga o'zini ixtiyori bilan kira boshlagan chunki to'siqlar ketdi ularni oldidan ishlar ochilib ketgan mana torlikdan keyin qiyinchilikdan keyin yengilliklar kelgan mollar ko'paygan ahvollar tincjigan odamlar yangi islomiy davlat soyasida omonlik bilan yashashgan yashashgan bu ne'matdan omonlik va istiqror ne'matidan uzoq yillar odamlar mahrum edi qabila bo'lib urushib yotuvdida hammasi ularai shunday qilib shayx muhammad vahob qarang mana ollohni diniga tamkinga erishishlikda uanla tutgan sunanlar degani qonunlar borliqdagi aytdikku muhammad vahob masalan olloh yordam bersin bir gap bo'ladi deb yotavermagan da'vatni qildi boshqani qildida sababni ham tutdiki ya'ni amir bilan ittifoq qilib boshqa qilib harakat qilgan yo'q men hech kimga qo'l bermayman o'zim chiqaman deb bunaqangi o'zboshimchalik bilan qilish hech qachon tamkinga erishtirmaydi insonni suanlarni tutish degani mana shu albatta mushtarak bo'lgan manfaatlardan foydalanib kerak bo'lsa kofirdan ham gohida foydalanib musulmonga qarshi emas faqat takror aytyapman musulmonga qarshi emas kofirdan foydalanish lekin unga ittifoq tuziladi shunchaki kofirga ya'ni mana shunday qilib tiklanishlik bu sunanlardan foydalanish deyiladi buni rasululoh sallallohu alayhi vasallam qilganlar aytdikku mana yahudiy bilan ittifoq qilib turib madinada tiklanib olib oyoqqa turib keyin quyishga urishdilar va hokazo u kishini da'vatlarida mulohaza qilsak tamkin shartlariga e'tibor qilganliklarini topamiz ya'ni haligi odamlarni davat qilganlar tamkinni haligi bosqichlarini qilganlarda o'tdikku masalan birinchisi e'dod bosqichi tayyorlash bosqichi dedik keyin kadr yetkazish bosqichi keyin ijro qilish bosqichi keyin mana tamkinga erishish bosqichi to'rtta bosqich mana shularni hammasini qilganlarda u kishi odamlarni tarbiyalaganlar iymonga allohga iymon keltirish solih amal qilish ruhida yolg'iz ollohga ibodat qilish ma'nosini ro'yobga chiqarish tavhid eng birinchi shartida masalan tamkinni tamkind deb olloh shart şey, qo'ydi tamkinga ge, erishadigan avlodga shirkka kurashganlar masalan o'tdiku bu narsalarni hammasi tamkinga erishishlikni shartlarida ollohga taqvo qilishlikka targ'ib qilganlar shunday tamkin sabablarini ham tutganlar u kishi mana sabablarga haris bo'lganliklari ko'rinadiki amir muhammad saud bilan ittifoq tuzganliklarida sababni tutishlikda bu u kishi mana saud ya'ni o'zini armiyasini muhamadib abduvahobni xizmatiga keyin qo'ydi o'shandagi hukumatini molini qurol yarog'ini kishilarini da'vat xizmatiga ishlatdi qarang bu narsa mana hozir bir ming yetti yuzinchi yillarda bo'layotgan bo'lsa hozir mana ikki minginchi yillargacha kerak bo'lsa ikki minginchi yillargacha o'sha ittifoq haqiqatda dinga xizmat qilib keldi hozir ham qilyapti qilmayapti emas lekin hozir o'zi kurash boshlandi kerak bo'lsa muhammad davvatiga da'vatiga lekin ikki minginchi yillargacha qarasangiz masalan haqiqiy xizmat qilib kelgan mana ulamolar hammasi shunday chiqqan ibn, Boğaz, i̇bn Husaymin, Rahim, ana shu davatni ittifoqni ta'sirida imn da, erkin da'vat qila oladigan bo'lib chiqishgan qancha oli shayxdan ulamolar chiqqan o'sha shayxni ham ya'ni da'vat ana shunday tabiiy tamkin bosqichlaridan o'tib keldi m tanitish birinchisi dinni ya'ni keyin shu dinni ko'taruvchilarni tayyorlash keyin dushmanlarga kurash keyin esa tamkinga erishish mana shu bosqichlardan o'tdi shayxni davat shayx ibtilo sunnatlaridan o'tdi aytdiku tamkinga erishuvchi avlod ibtilo sunnatidan o'tmay bo'lmaydi quvildi mana qarang yani bir yoqdan bir bu yoqdan hamma yoqdan quvilib tazyiqqa uchrab hatto suiqasdga uchrab shuncha qiyinchilik imtihonlardan o'tdilar tadarruj sunnatini ishlatdilar ya'ni bosqichma bosqich odamlarni da'vat qildilar muhammad da abuh da'vatni shu kuchlik qilganligiga eng katta bir dalil amirlar nimaga muhamdad vaho bilan ittifoq tuzishga harakat qilib qolgan qarang masalan hech kimga ta'siri yo'q odam bo'lsa muhammadvahob o'zicha kitobini o'qib yurgan odam bo'lsa u qanday qaysi amir uni muhammadvahobni oldiga olib u bilan ittifoq tuzadi nima foydasi bor u amirga u muhammadahobdan u kitobini o'qib hech kimga ta'siri yo'q odam bo'lsa agar demak amirlar rozi bo'lib muhammad muhammadhobni qo'yniga olganligi dalolat qiladiki shu darajada ta'sir kuchiga ega bo'lish darajasida da'vat qilgan ya'ni dinni tanitgan odamlarga odamlar uni gapiga kirgan demak ishongan ergasha boshlagan odamlar unga o'ziga yarasha atbosi bo'lgan muhammad ana shu uchun amirlar unga qo'yniga olishga hadis bo'lgan va nafslarni o'zgartirish sunnatini ham tutganlar ya'ni aytdikku tarbiyalash kerak avlodni tarbiyalamasdan bo'lmaydi bizga tamkin avlodi yetishib chiqmaydi ajib bir narsada mana qarang shu uchun ham fuqarolar nima uchun fih kitobi yozishsa fih kitobida qarasangiz tahorat namoz ro'za zakot haj ketaveradi ketaveradida oxirida kitabul jihat keladi nima uchun kitobul jihat oxiriga qo'yilinadi mavzuni shunda sababida ba'zi ulamolar aytishgan ekanda chunki hali tahoratni yaxshi bilmaydigan odam jihodga burni tiqishga haqqi yo'q hali o'zi tahoratini qilishni bilmaydigan odam namozini o'qishni bilmaydigan ya'ni tarbiyalanmagan odam sodda qilib aytganda u dinni tarbiyalan avval sen ibodatlarni qoyim qilib tushun nafsingni jihotini avval qo'lga ol ana undan keyin senga katta jihod eshigi ochiladi takror aytyapmiz saloma o'xshab jihod faqat nafs bilan jihod demaymiz uni yo'qqa chiqarib haqiqiy jihodne lekin ishni eshigidan kelishi kerakligi haqida gapirilyapti aytdikku bu qiyinchiliklardan bunday aylanib o'tib osongina birdan sakrab o'tishga harakat qilmaslik kerak ana shu tadrij deyiladi va nafslarni o'zgartirish sunnati deyiladi va haq bilan botir o'rtasidagi sunnatul mudofaani ishlatganlar ya'ni yuqorida aytganimizdek olloh insonlarni basi bas bilan daf qilib turadi kerak bo'lsa kofirlarni basn bas bilan daf qilib turadi kerak bo'lsa zolimlarni balsin bas bilan daf qilib turadi sunnatul mudofaa deyiladi o'tdik bu narsani oyatida odamlarni olloh ana shunday bir biri bilan daf qilib turadi ana shunda musulmon odam bir kofirni daf qilish uchun da'vatni ro'parasidan boshqa bir unga dushmanlik qilib turgan kofirdan kerak bo'lsa foydalanaveradi yoki bir zolimni daf qilish uchun da'vat qarshisidan boshqa bir zolimdan unga dushmanlik qilib turgan ikkalasi ham zolim bir biriga mana foydalanaveradi hop mana shuni aytyapti mana nima uchun amirlar u kishini qo'yniga oldi boshqa amirlarga urishish uchun ana shuni o'zicha tushunmagan kishi bo'lib bugungi kunda ba'zi saloymullalar va johillar mhammid ao oli emas muhammid ahb ana shunday siyosatchi bo'lgan tavhid degan narsadan foydalangan deydida gumroh muhammud vahob siyosatchi bo'lgan to'g'ri lekin olim bo'lgan endi sunnati mudofaadan foydalanish u olim emas degani emas asli olimlikka dalil shu u siyosiy maqsadda foydalanmaganku'ha sunnati mudofaadan dinni qoyim qilish uchun tavhidni qoyim qilish uchun foydalangan buni hech kim inkor qilmaydi foydalanganligidan kerak bo'lsa amirlardan ya'ni nima qilibdi foydalansa rasululloh foydalandilaru najoshiydan foydalandilar boshqa qancha amirlardan foydalandilar va sabablarni tutishlikni ham tark qilmagan buning hammasi fi tamkinga kiradi shayx hayotlarida mana shuni qildilar amalga oshirdilar ikkinchisi endi bu yerda mana shayx ahmad ibn abdul ahad az sarhandiy degan yani kishini harakatlari tamkinga erishganliklarini misol qilib keltirgan ekanlar men bu kishini juda chuqur tanimayman shayxni ya'ni shuning uchun ham kitobda keltirilgan ma'lumotlarni o'qib berish bilan kifoyalanamiz bu kishi ahmad ibn abdul ahad ibn zaynul abidin assarhandiy deyiladi bu kishining nasablari umar ibnn xottob roziyallohu anhuga borib yetar ekan bu kishi milodiy bir ming besh yuzi oltmish uchinchi yilni shavvolini o'n to'rtinchisida tavallud topgan ekanlar ya'ni Demek, Abdalam, bu bir ming besh yuz oltmish uchinchi melodiy yilda demak muhammad hobdan ham oldin bo'lgan bu kishi hindistondagi shu sarhandmi degan bir shahar o'sha yerga nisbat beriladi u kishi o'sha yerda tug'ilganlar otasi u kishini shayx ahmad deb nomlagan ekan imom sarhandiy fikriy kurash muhitida tug'ilganlar aqidaviy ziddiyatlar xulqiy iztirob bo'lgan bir muhitda ya'ni o'sha hindistondagi o'sha shaharlarda har xil firqalar axloqsizliklar aqidaviy iztiroblar bor edi demoqchida har xil shunaqangi gap so'zlar fitna vaqti edi o'sha tug'ilgan vaqtlarida u kishi imperator jaloliddin muhammad akbar degan podshohni zamonida tug'ilgan bu temuriylar mo'g'ullar imperatorlaridan masalan hmm. o'zimizdagi mana temurlar ham aslida o'sha mo'g'ullardan hisoblanadi islom ummatiga zarar bergan bular islom ummatini parchalanishiga sabab bo'lgan mana e hindistonda ham o'shalarni bittasi bo'lgan temuriylarni imperatorlaridan imperator jalaluddin muhammad akbar ishi fikri taxt bo'lgan bularni bular. bu odam islomdan buzilgan odam bo'lgan o'sha vaqtdagi mana amir imperator ya'ni unga xululiylik fikri hukmron bo'lgan yani. imperatorga xululilik fikri degani hindistonda haligacha bor bu narsa e, iloh masalan bir bandani ichiga kirib ketadi kerak bo'lsa haligi anal haqman deyuvchilar yoki tanasuf fikri deyiladi hayvonlar masalan o'tgan avlodlar ajdodlarimizni ruhlari aslida ular odam o'lsa uni ruhi bir mushukni ichiga kirib oladi kuchukni ichiga kirib oladi nai yomon odam bo'lsa deydi yaxshi odam bo'lsa bir yaxshi hayvonni ichiga kirib oladi deydi masalan qululilik fikri mana shu ruhlar bormi boshqa narsa bormi jismlarga kirib oladi o'lgandan keyin degan shunaqangi ahmoqliklar mana shunaqangi fikrdagi odam bo'lgan bu islom umridan ikkinchi minginchi yildagi qululilik fikri deyishadi buni ya'ni minginchi yildan keyin bo'lganda bu bularni fikri bo'yicha mana hozir aytadi ular mana shu ba'zi falsafachilarni da'vatidan ta'sirlangan bo'lgan islomdan chiqib murtil bo'lgan falsafachilar ular aytishganki islomni tabi umri tabiiy umri ming yil deyishgan endi ming e, yil esa o'tib ketdi deyishgan birin hozir mana hijriy o'shanda to'qqiz yuz yetmish birinchi yil bo'lsa mana tug'ilgan yili shayxni yuqorida ahmad ahmadi abdulahadni ya'ni ming yil bo'lganda hijratga hijratga <hizred> ming yil bo'lgan ana unda o'shalar faylassuflarni o'sha fikridan ta'sirlanib man yuqoridagi temuriylar imperatorlaridan bo'lgan jaloliddin muhammad akbar o'sha faylassuflarni fikridan ta'sirlangan faylasuflar shunday fikrlashganki islomni umri ming yil deyishgan ming yil o'tdi deyapti qarang ikkinchi ming yil boshlandi hozir deyapti ming yil o'tdi ho' endi shuning uchun ham islomni umri ming yil bo'lgandan keyin islomni umri tugadi endi deyishgan yangi bir din chiqarishimiz kerak nodonlar o'ylashganki islomni qarang bir siyosat de o'ylashganda islom ming yil boshqariladi islom bilan endi tugadi mana yangicha endi shunaqangi bitta din chiqarishimiz kerak odamlarni ana shunaqa qilib boshqaramiz yana endi zo'r narsa ekan bu deganda quboil aytganda bunday din chiqarib qo'ysang keyin o'sha bilan boshqaraearekansan odamlarni islom eskirdi endi ming yil o'tdi mana yangicha shunaqa bitta din chiqaramiz mana chiqaramizmana shuxuluilik dinini chiqarishgan o'lsang kuchukka aylanasan mushukka aylanasan iloh hozir ichingda yuribdi seni ana shunaqangi gaplar ah ahmoqliklarni chiqarishgan dunyo endi yangi zamonga muhtoj deyishgan ular o'zini sayrini davom ettirish uchun huddi bugungi kundagi gaplarni eskirdi bu eskicha narsalar hozir yangi zamonda yashayapmiz biz yigirma birinchi asrda yangi siyosatlar yangi da'volar chiqishi kerak endi degan ahmoqliklar mana xuddi shunday yangi dinga muhtojmiz degan yani. odamlar boshqarishlik uchun yangi qonunlarga muhtojmiz chiqarishimiz kerak degan odamlar hayotida ishlarini tadbir qilish kerak deyishgan o'tgan dindan behojat bo'lish kerak degan uni ketishligi ming yilni ketishligi bilan tugaydi deyishgan ya'ni o'tdi ming yil islom ketdi deyishgan ana shunaqangi yangicha din fikri yuqoridagi malik akbar deyildiyu jaloliddin muhammad akbar ana shunga hukmron bo'lgan qarang o'sha imperator temuriylardagi mana shunaqangi fikrlaydigan odam bo'lgan va hattoki bir guruhlar tuzgan ana shu yangi dinni tarqatish uchun ahmoq dinni o'sha yuqoridagi hindistondagi imperator <laughs> hindistonni hamma chekka chekka joylarigacha odamlar <laughs> jo'natib mana shunaqangi dinni tarqatgan mana shuni aytsangiz bo'ladida din chiqarib undan siyosiy maqsadda foydalanyapti hech qayerda yangicha din chiqargani yo'q mana bu din shirk turlarini o'z ichiga olgan yangi chiqargan dinlari hamma shirkni balosi shuni ichida edi quyoshga sig'inish hattoki kirgan bu dinga tasavvur qilyapsizmi yulduzlarga sig'inishgan tavhidni qo'yib qayta tirilish hisob kitob aqidasini esa tanosuf aqidasiga almashtirishgan tanossuf degani yuqorida aytilgan men o'lganimdan keyin ruhing mushukka aylanadi yomon odam bo'lsam kuchukka aylanadi ana shu tanassuf deyiladi va yangi din riboni halol qilib bergan qarang mana hamma havo nafsni halol qilib beryapti qimorni halol qilib bergan xamir ichishlikni halol qilib bergan cho'chqani go'shtini halol qilib bergan zinoni muboh qilib bergan hattoki zinoni bir tartibga solish bo'yicha qonunlar chiqargan hozirkidek ya'ni bunday davlatni qo'l ostidagi fohishalar ro'yxatdan o'tgan fohishalar ana shunaqa ahmoqliklarni chiqargan mol so'yishni harom qilgan qarang mana bugungi kungacha bor hindistonda man narsa molga sig'inadi hijobni harom qilgan yangi din ochilib yurish kerak ayollarn haligacha kelyapti qarang mana mana shunaqangi ahmoqliklar va bundan boshqa qancha xundizliklarni chiqargan ana shu muhitda ana shu zamonda tug'ildi deyaptia shayx ahmad abdul ahad falsafa nazariyalari tarqalgan falsafada aqlni yolg'iz o'zi hozirni ham g'oyibni ham idrok qilishga qodir deb iymon keltirishadi ular vahiy kerak emas deydi ya'ni hozir ham kelajakda ham nima bo'lishini aqli bilan bilib olsak bo'ladi deyishadi hattoki aql bilan rasullardan risolatdan va unga taalluqli narsalardan ham behojat bo'lsak bo'ladi deyishadi aytdikku shuning uchun mana o'sha ibn siynoni olloh biladi lekin shunaqa gap bor to'g'ri bo'lsa to'g'ri bo'lmasam u kishiga zarar qilmaydi bu aytilgan gaplar mana shunaqangi aqidada bo'lgan deyishgan ya'ni aql bilan hamma narsani topsa bo'ladi payg'ambar ham kerak emas va risolat ham kerak emas mana qur'ondagi ahkomlar hadisdagi ahkomlar aql bilan asli o'ylab topsang bo'ladi bularni ham deyishgan mana shunaqangi aqidalar yani, bo'lgan ahmolida mana shu iztiroblar qo'ynida shu to'polonlar qo'ynida imom sarhandiy yuqoridagi o'ttiz yoshga yaqinlashgandilar ana shunda u kishi diniy ilmlar bilan qurollandilarda ahli sunna asoslari bilan qurollandilar olloh azil u kishiga aql berdi fikr berdi o'tkir va kuchli zavq berdi ya'ni farosat va anglovchi qalb berdi bu qobiliyatlarni hammasini kishi islom va musulmonlar xizmatiga ishlatdilar <laughs> yuqoridagi <laughs> buzilgan fikrlarga hammasiga qarshi turdilar <laughs> bu ahmoqliklarni ayblarini ochib tashladilar sharmanda qilib mana qarang kurash ana shu ahli ilmlarni vazifasi bidat xurofotlarni ochib tashladilar haqiqatini balki shunday mehnat qildilar hattoki yuqoridagi malik akbarni balotigacha yetib bordilar ya'ni o'sha saroygacha yetib borganlar qarang davat u kishini uni o'sha yuqoridagi katta haligi podshoh aytdiku imperator temuriylar imperatoridan o'shani o'g'lini zamonida u kishi shayx ya'ni yuqoridagi sarhandiy ana shu boshqaruvga mintaqasigacha yetib borganlar ya'ni haligi kattalarni haligi vazirlar boshqalarni oldigacha yetib borganlar davat bilan u kishini yani, mana murutlari shogirdlari hattoki o'sha imperatorni oldidagi odamlargacha kirib borgan yani. va ana shunday qilib o'shani o'g'lini zamonida botil dinni o'zgartirganlar u kishi davlat o'shanaqangi yuqoridagi ahmoqona dinni ustiga qurilgan edi sahiy islom diniga o'zgartirganlar davlatni sarhandiy o'sha kishi sababchi bo'lganlar ya'ni qanday manhas tutganlar bu uchun u kishi mana tamkin bosqichiga erishishlik uchun ya'ni o'sha davlatna hattoki e, ya'ni saltanatgacha islom dinini yetkazib mutlaqo nizomni davlat boshqaruvini davlat dinini islomga o'zgartirishlik uchun qanday bosqichlardan o'tgan ekanlar mana shuni hozir bir qisqacha zikr qilib chiqamiz u kishi juda katta bir jamoatlarni tarbiyalab ta'lim berib ummati shaxsiyatlarini ularni tayyorlab ilmiy jihatdan da'vat jihatdan yuqori mustavoda ya'ni darajada tayyorlab su'ndan keyin uzoq uzoq qishloq shaharlarga odamlarni da'vat qilish uchun jo'natganlar yuqoridagi imperator akbarni o'zi qilgan ishni xuddi shunga o'xshashini u kishi qilganlar ko'ryapsizmi botil qanaqa kurashsa islom xuddi shunaqa qilib zi zidiga kurashishi kerak yuqoridagi imperator yangicha dinni to'qib chiqarib shuni odamlarni shu dinga tayyorlab xos mutaxassislarni butun shahar qishloqlarni chekka chekkalariga jo'natgandiyu shu dinni tarqatishlik uchun ho sarhandiy rahimullo huddi shu ishni qilganlar islomda haqiqiy sog'lom aqidada tayyorlab odamlarni olib yig'ib yig'ib tayyorlab keyin chekka chekka qishloqlarga ularni shaharlarga jo'natganlar bugungi kunda ham bizda qilinadigan ish mana shu aytyapmizku masalan bir inson ilm olsa tavhidni tushunsa sog'lom aqidani sog'lom fiqni tushunsa o'zicha birdan chiqib ko'ksini kelib mana men demasdan shu aqidani ko'tarib pishib tayyor bo'lib keyin chekka chekka joylarga borib kerak bo'lsa odamlarni hayotiga aralashib sekinlik bilan odamlarni ichki tomondan isloh qilish kerak nima qilay deb yurgan masalan mumkin mana shunaqa ishni qilish kerak hamma chiqib o'zini oshkor qilib men palonchaman paloncjhoni shogirdiman deyishi shart emas ich ichiga odamlarni kirib ketib ularni ishonchiga kirib u nomi bilan qo'rqitib yubormasdanda vahma qilib o'zini ana unda odamlarni sekin ularni muhabbatini qozonib isloh qilish kerak ichki tomondan odamlarni o'shangacha kerak bo'lsa o'zini aqida e'tiqodini boshqasini berkitishligini ham zarari yo'q sallallohu alayhi vasallam alayhisallamayni shuni buyuradilaru axir sahobalarga rasullohni sunnati bu biz faqatgina yuqoridagi imom sarxandi yoki boshqalarga suyanayotganimiz yo'q bu yerda rasulullohni sunnatlari ham shu abu zarga mana diningni ket bor qavmingni da'vat qil derdilar va boshqalarga ansorlarni shunaqa qilib oib madinani fath qilganlar mana davat bilan ya'ni fath qilganlar ikkinchi uslublari yuqoridagi buzuq falsafa fikriga tanqid berishga juda qattiq e'tibor qaratganlar ko'ryapsizmi da'vat qanaqa bo'lishi kerak bugungi kunda odamlar mana shuni esa fitna deb o'ylaydii hamma zamonda o'sha zamondagi balo bo'lgan bir fikrlar dunyoqarash nazariyalar bo'ladi ana o'shalarga da'vatchilar kurashmasa kim kurashadi davatchilar chiqib faqatgina fir'avn bilan mozo qissasi deb gapirsa hozirgi zamondagi fir'avnchi hozirgi zamondagi fir'avn tuzumichi uni kim gapiradi kim tushiradi dinni voqelikka ya'ni uni da'vatchilar qilmasa kim qiladi boshqa shuning uchun ham bu tanqid fikrini ochib tashlash ularni odamlarni ya'ni va bularni botilini ochib tashlash bu narsa da'vatchilarni vazifasi qilinishi kerak bu kim nimsesa faqat tarat namozidan tarbiyalashni aytmayapmiz biz va botil bo'lgan o'sha sufiylikni ochib tashlaganlar bular vahditul vujudga iymon keltiradigan sufilar bo'lgan ya'ni yuqorida aytganimizdek anal haq deb chiqadiganlar xululiylik aqidasidagi sufilar ana shunaqangi insonlar bo'lgan va haqni bilishga sahiy yo'lni o'rtasini birlashtirganlar mana haqiqiy yolg'iz ollohni tanishga yo'llarni osonlashtirganlar ya'ni ta'lim berganlar odamlarga qur'ondan jam uchinchisi shirk turlariga va shirk so'zlarga kurashganlar shirk turlarini hammasiga kurashganlar u kishini so'zlarini qarang mana htavhid bo'lganliklariga ishorada aytgan ekanlar shirk ko'rinishlarini buyuklash johiliyat bayramlarini qilish ollohga ki shirk keltirishni eng buyuk turlaridan degan ekanlar kim ikkita dinni sahih desa bir vaqtni o'zida ikkita din yaraydi desa mushrik u odam kim agar islom ahkomlari bilan amal qilsa va ham kofir kufr va shirk ahkomlari bilan ham amal qilaveraman desa demokratlarman mushrik bu odam degan ekanlar islom shirkdan baroat qilmasdan turib tamomiy bo'lmaydi deyapti shirkka qarshi chiqmasdan shirkka dushmanlik qilmasdan turib islom islom bo'lmaydi deganlar tavhid bu shirkdan jirkanish har qanday shirk aralashmalaridan bezor bo'lish ana o'sha tavhid deyiladi deganlar to'rtinchisi uki uslublaridan biri ochiq tavhidga da'vat qilishga qattiq e'tibor qaratganlar haligi yani, buzgandan keyin tuzish ham kerakda o'rniga nimanidir odamlarni botil aqidalarini buzgandan keyin mana tavhidni o'rniga tuzganlar va yuqoridagi aqidaga kurashganlar islomni umri ming yil degan narsaga yo'q rasululloh risolatlari boqiy deganlar musulmonlarni birdamligini quvvatlaganlar islom chegarasiga qaytarganlar tarqoqlikdan u kishi musulmonlarni ana shu hind diyorlarida aniq bo'lib turgan riddadan himoya qilib qolganlar murtad bo'lib ketardi yuqoridagi dinga ergashib musulmonlar beshinchi uslublari shiyalarni yuqoridagi hindiston podshohlariga shiyalarni aralashuviga qarshi kurashganlar chunki e u yog'ini tuzsak endi bu yoqdan kelib bu shiya buzmasin deganlarda eng islomga tarixdan zarar kelgan zarar kunandalar an shu shiyalar musulmon deydi ba'zilar ularni shiyalarni aralashuviga kurashganlar bular nuriddin jahongir ibn malik akbar yuqoridagi malik akbar dediku o'shani o'g'li jahongir nuriddin zamonida shiyalar o'sha hindistonga aralasha boshlagan o'zini tiqishtira boshlagan sekin e'tiqodini yuqoridagi xululiylik aqidasidagi buzilgan temuriylardagi malik akbar dediku podshoh o'shani o'g'li jahongirni zamonida nuriddin jahongir ibn abdul malik akbar u kishi o'shanda keyin mana shu amirni jahongir ibn abdulmalikni saroyigacha hattoki yetib borganlar ya'ni da'vatlari demoqchiman va bu bola o'sha podshohni bolasi ta'sirlangan ukd ahli sunna bayrog'ini ko'targanlar bu kishi ochiqchasiga ahli sunna bayrog'ini ko'targanlar va o'sha podshohni moaskarigacha yetib borganlar uni o'sha yaqinlarigacha yetib borganlar o'zlarini shogirdlari badiuddin saharanburiy degan kishini yordamida shogirdlarini qarang man yetishtirib kirgizib tashlaganlarda da'vatni ichiga ya'ni davlatni ichiga hattoki davlat ayonlari yuqoridagi amirlarni yonidagi ayonlarigacha shogirdlarini kirgizib tashlaganlar ya'ni o'shalar hattoki u kishini shogirdlari bo'lgan yechtirib chiqarganlar shunaqangi odamlarni uzoq yillik mehnat natijasida ana keyin o'sha podshohgacha yetib borgan u kishini da'vati u kishi amirlarni da'vat qilishga ehtimol qilganlar chunki mana yerda bir millionta oddiy xalqni davat qilgandan podshohni da'vat qilsangiz podshoh da'vatga ijobat qilib qolsa o'zidan bir millionta yuqoridagi xalq iymon keltirib ketadida keyin mana podshohga qo'shilib u podshoh nimasi shu deydi odamlar odatda xususan shu dindorlik zohir bo'lgan amirlarga e'tibor qaratganlar dinga qiziqishi bor amirlarga haligi g'ayrati bo'lgan yaxshilikka muhabbati bo'lgan amirlarga da'vat qilishga e'tibor qaratganlar mana amir xonjahon shular e, jumlasidan va malik jahongir buni juda yaxshi ko'rgan amir xonjahonni podshoh ya'ni bu amirni juda yaxshi ko'rardi o'shanga ko'p davlat ishlarida suyanardi imom sarhandiy bo'lsa yuqoridagi o'sha amirga ya'ni podshoh malik jahongirni suyangan amiri borku bitta yordamchisi o'shanga maktub yozganlar qarang mana imom sarhandiy unga maktub yozib islom diniga nusat berishga undaganlar unga aytganlarki agarda sizlar hamma egallab turgan mansablaringni jamlasanglar ham va shunga qo'shimcha ravishda islom shariatiga amal qilishlikni jamlasanglar ambiyolar omonatini ado qilgan bo'lasizlar degan ya'ni podshohlikka qo'shib hozir islomga da'vatni jamlasanglar bormi sizlar degan qiziqtirib gapirganda payg'ambarlar omonatini ado qilgan bo'lasizlar degan alayhi ssalotu vassalam va mustahkam dinni vozih qilib odamlarga tushuntirib bergan bo'lasizlar shu dinni yoritgan bo'lasizlar <laughs> shu dinni umumiyligiga xizmat qilgan bo'lasizlar <laughs> agar <laughs> biz bechora <laughs> faqirlar o'zimizcha yillab kurashsak ham sizlarni changlaringga ham yetolmaymiz degan kurash sizlarni endi changlariga ham yetolmaymiz sizlar islom lochinlarisizlar de sizlar degan ya'ni haligi targ'ib qilib shijatlantirib maktub yozganshunaqa biz bechoralar deyapti ming yil kurashsak ham sizlarga bir sizlarni e, islomning foydasiga xizmat qilishliklaringga yetmaydi de baribir deyapti rostdan shundayda aytdikku alloh taolo qur'on bilan o'rnatmagan narsasini sulton bilan o'rnatadi deganlar hadis buya'ni mad o'n yil qur'on bilan da'vat qilib eplolmagan narsangizni shundoq bitta sulton bilan bir kunda eplab qo'ysa bo'ladi ana shuni aytyaptilarda hozir bu imom sarhandiy mana shunday qilib u kishini risolalari boshliq amirlarga ta'sir qilgan ko'ryapsizmi mana hikmat bilan da'vat qildi va ular qur'on sunnat atrofida shuni ma'nolarini tushunishga jamlanganlarkei ana shu yuqoridagi amir orqali keyin malikgacha ko'tarilgan malik, malik jahongirgacha imom sarhandiy yani shunday qilib imom sarhandiy uzoq yillik kurashdan keyin imtihonlardan keyin podshohni o'zigacha yetib borgan u o'lib ketdi u halig yuqoridagi akbar shoh o'lib ketdi u katta podshoh undan keyin uni o'g'liga jahongir dediku uni atrofidagi hoshiyalardan biriga aylangan imom sarhandiy ya'ni maslahatchilardan biriga aylangan va yomon oshnalar podshoh bilan holi qolib ketishligiga yo'l qo'ymagan hech qachon ya'ni faqat yomon oshnalaruni atrofida to'da bo'lishligiga buzadi deganda podshohni balki armiyani qo'mondonlarini hattoki da'vat qilgan va podshohni atrofidagi haligi ayonlarini hoshiyasini islomga sah islomga ularni ham sekinlik bilan da'vat qilgan ular hammalari imom sarhandiydan ta'sirlanishgan podshoh uni atrofidagilar chunki u kishila husni xulqni ko'rgan ilmi kengligini ko'rgan dinga ixlosini zuhtini taqvosini ko'rgan ya'ni dunyoni istamasligi podshohlikni istab kelmaganligi bu podshohni yoniga ko'rganda bu narsalarni xulqni mana qarang xulq bilan da'vat qilinadi badxulq bo'lib olib e najas deb da'vat qilib u bilan hech narsaga erishilmaydi hikmat bilan allohga da'vat qilgan ana shunda yuqoridagi amirlar imom sarhandiyga yordam bergan ollohni diniga tamkinga erishishlikka harakat qilgan hammalar bo'ldi shunday qilib aytyaptiki uzoq yillik imtihonlar kurashdan keyin imom sarhandiy dinni tarqatishlik tamkiniga erishdilar chunki yuqoridagi amirlar u kishda ixlosni ilmni xulqni ko'rdi dedik shunda yuqoridagi amirlar imom sarhandiy bilan bu masalada yordamchi bo'ldi allohni diniga tamkinga erishishlikda ozgina muddat ichida malik akbarni dini ketqizildi u yuqoridagi malik jahongirni otasini dini quluilik dedi. dini dediku islom ming yil undan keyin yangi din kerak degan din u ketqizildi bu xalqqa farz qilib qo'yilngan din edi deyapti va islom makonati insonlarga qaytarildi malik jahongir imom sarhandiyni uslubidan so'zlaridan juda ham ta'sirlandi va ilhot fikrini iymon fikriga almashtirdi ilhot ya'ni yuqoridagi aqida islom zindiqlikni o'rniga qaytdi yana va butun xaloyiq oldida qavmini oldida mana shuni e'lon qilgan hattoki yuqoridagi malik jahongir otasini dinidan qaytganligini ana shu podshoh islom shiorlarini izhor qildi va islom ahkomlarini ko'tardi islom ahliga izzat berdi va o'tmishdagi e'tiborsizlik xatolarga juda ko'p qattiq pushaymon bo'lib yig'ladi imom sarhandiy tamkin fihida muhim bir madrasa mana shunga erishishlikda u kishini demak shunday go'zal bir manhaji bor da'vat uslublarida hindistonda musulmonlarga juda katta foydalar u kishi keltirib chiqarganlar shuning uchun ham aytyaptiki davlat kishilariga shaxsiyatlariga podshohlar amirlarga ularni da islomga da'vat qilish uchun yaqinlashish va dinda tamkinga erishish uchun yaqinlashish ulamolar bu narsani qadimdan qilib kelishgan va da'vatchilar bu narsani qadimdan qilib kelishgan misoli imom sarhandiyga o'xshagan kishilar va allohni dinida nusrat berishlikda juda yaxshi natijalarga erishishgan bular bu gap to'g'ri hech qanday mubolag'a emas lekin bir narsa bor bugungi kundagi davlat arboblariga yaqinlashish yoki ayonlariga u boshqa narsa hech kim bu yerda imom sarhandiyni yoki muhamdohodni o'ziga hujjat qilib bu narsaga qadam qo'yishligiga bir tavsiya berilinmaydi chunki bugun dunyo shunaqa dunyoki o'sha davlat podshohlarini erki o'zida emas hatto podshoh bo'lsa ham avval nima bo'lganda mana hindistonni podshohini erki o'zida edi xohlagan aqidasiga o'tib xohlagan ishini qilardi lekin mana muhammad ibn saud xohasa amu muhammad aqidasiga o'tardi xohlagan ishini qilardi lekin bugungi kunda podshohlar dunyo shunaqa zamonki bugun bitta hammasini bir o'zini tuzumi bor hammasi birgalikda dinga qarshi kurashish agar ozroq dinga erkinlik berish yoki moyilligi bor odam podshohlikka kelib qolsa uni o'zi tezda olib tashlashadi podshohlar <laughs> bugungi kunda katta katta tepadagi tog'utlar amerika yoki ruziya tomonidan tayinlanadi yoki masonlar tomonidan tayinlanyapti ya'ni aytmoqchimanki qisqasi bugungi kunda podshohga yaqinlashib bir ish qila olaman deyish bu xomtama bo'lish bu bu narsa juda judayam qiyin bugungi zamonda biz buni mustahil demaymiz inson o'zini dinini boy berib qo'yadi masalan mana bugungi kundagi haligi fikrlar ham shundan chiqyapti o'zimizdagi saroymullalarni fikrlari nima qilib bo'lsa ham davlatni yoqlab berib keyin maqsadi o'sha o'zicha ularni ham davlatga yaqinlashish undan keyin o'zi dinga xizmat qilish lekin ko'rib ko'rib turibsizki davlat ichki fikri esa dinga qarshi kurashish u qanaqa qilib bunaqangi insonlar bilan dindan foydalanibuni ustiga u davlatni erk o'zida emas aytyapmizu davlatni boshqarib turgan biz tomondagi mana sharq davlatlarini rusiya endi uchun putinga ham yaqinlashadi ana shundan chiqyapti mana ramazon qodirovlar ko'ryapsizmi qay darajada islomda xoinlikka sotqinlikka majbur bo'ladi odam bugungi kunda bu narsani qilish juda judayam qiyin narsa chunki bugungi kunda ular islomga qarshi kurashyapti haqiqiy va bu yerda faqatgina manfaat beradigan uslub shuning uchun bugungi kunda odamlarga dinni tanitish va keyin esa tog'utlarga qarshi urushish bular hozir m imom sarhandiy yoki mhaa o'xshagan uslublarni qilish judayam bu yerda qiyin narsa bugungi kunda shuning uchun ham mana bu yerda hozir yana islomiy harakatni sudanda erishgan yutuqlari haqida gapirgan ekanlar muallif va ular nima muvaffaqiyatlarga erishishgan o'sha zamonlarda bir e, bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillardada sudanda islomiy harakatlar armiya bilan ittifoq tuzgan bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yetmishinchi yillarda ular keyin mana hattoki sha parlamentga vazirliklarga kirib borgan islomiylar ya'ni bu narsani haqiqatda ta'siri bo'lgan inkor qilib bo'lmaydi shuning uchun ham bugungi kunda qarasangiz o'sha sudan xalqlariga ommatan xalq musulmon ko'pchilik soqol qo'ygan ya'ni din bilan ta'sirlanganda ayollar yaram yalang'och deyarli yo'q xalqda ommaviy islom fikri hukmron qo'rqmasdan kerak bo'lsa jihoddan ham gapira oladi islom ummatiga g'amxo'rligi bor xalqni bu narsa haqiqatda ta'sir qilgan ya'ni islomiylar armiya bilan ittifoq tuzib hattoki shu parlamentlarga siyosatga aralashganligi va shuni ortidan xalqni da'vat qilganligi xalqqa islomiy tushuncha bergan haqiqatdan ham lekin yana takror aytyapmiz zamon bilan zamonni farqi bor bitta odam bir siyosatni qo'llab tamkinga erishdi desa hamma endi shunday qilsa bo'lar ekan degani emas bu avlaviyotlar o'zgarishligi mumkin sallallohu alayhi vasallami siyratlarida ham misolini o'tdiku hamma zamonda bir xil siyra bo'lmaydi gohida ittifoq tuzish kerak bo'ladi tuzmaslik kerak bo'ladi buni ya'ni bugungi kunda qo'llash juda yam xatar demoqchiman armiya bilan ittifoq tuzish degani bugungi kunda u islomga qarshi sizga kurashishga ular talab qiladi sizdan yoki sizni ayg'oqchiga qoyinga aylantirishlikni talab qiladi avvalgi zamondagi sodda armiyalar yoki sodda bir siyosatchilar emas hozirgi zamondagilar keyin ularni o'zini eriki o'zida emas deyapman shuning uchun ham bu narsa juda judayam qiyin İnşallah mevzumuzu mevcut yönden devam ettirelimiz. Hazreti bir şey de yakalayamayız